يا عشار
همگه تشکر خوش وقت دیلی گپ یوخ چرچما دیلم وادا واسچیلا بامو وادا واسچیلا چرچما دیلم قیردنم چرچه سلو سلو سو تاشم چرچما گم اوینم چرچه ایدم الاخم چرچما ایلر الاخم چرچما ایلر ایلمزده خلقمزده دایما سوابلی یولارده بیمنت خزمتلرن آیماستن یوریلا تویلر مباره بسن رحمت رحمت دمک کیاونو Jo'ralaridan Qahramonjon ismli yigitimiz bor. Qahramonjon kelasiz. Kiyovni jo'ralari nomida Qahramonjon kelasiz, keyin esa sizlardan iltimos qilamiz. Bir chiroyli o'tkirgina pichoq, likopcha kelin-kuyovlarimizga tortkizishga sharoit qilib bersangiz-da, nuroniy otaxonlarimizdan bitta tuvoqni olsak-da, so'ng davrani davom ettirsak degan niyatimiz bor. Ko'rdinglarmi, suyitilsa ham zanafarat o'chmaydi. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, Qahramonjon keling. Video kameralarni yoqamiz. Telefonlarni kamerasini ham yoqamiz. Elektriklarimiz tayyorgarlik ko'rishyapti. Hozir yoqishadi. Qahramonjon keling. Ana yondi. Marhamat, Qahramonjon so'z sizga. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlarimiz. Sizlarni do'stimiz, amakivachchamiz, birga katta bo'lgan do'stimiz. Bahodir, Botir, biz uchalamiz yoshlikdan birga katta bo'lganmiz. Urushib, janjallashib, mana shu darajaga erishdik. Xudo xolasa, Bahodir, tabriklaymiz seni do'stim. Kelajakda Xudo xolasa, shirin-shirin farzandlarning ota-onasi bo'lib yurish nasib qilsin sizlarga. Bolalaring Xudo xolasa hokim, prokuror, vazir bo'lyursin. 99lar Xudo xolasa poshinni ochib oldi. Xudo xolasa keyingi navbat Abbos to'yi. Endi navbatni Botir do'stimiz, amakivachchamiz davom ettiradi. Avvalom assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, qarindosh urug'lar, qishloqdoshlar. Mana bugun ham sinfdoshimiz, ham bulam Bahodirjonning nikoh to'yi qilib turgan ekanmiz. Mana shu kelishga uzoq umr, baxt saodat har doim ishlari omad tilayman. Har doim o'zidan ko'payaversin. Eng yomon kuni mana shunday bo'lsin. Rahmat, Botirjon. Akrom tog'a, eng yomon kuningiz ana shunday bo'lsin. Faqat yaxshi kunlar kelaylik. Har doim xizmatingizda bo'lsin. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa nasib bo'lsa sizdan. Nasib bo'lsa har doim yaxshi kunlar kelaylik. Rasman sizga ham kattakon rahmat. Sizga ham ishingizga omad, sog' bo'ling. 99lar! Ayo, siz adashdingiz-da? 1999-da, ya? 99! 99-da qolmagan, to'g'rimi? Hamma 1999 bo'lsa kerak, ilon ko'z tegmasin. Gap yo'q, akalarimizga, ukalarimizga, qaddi va qadri baland aziz do'stlarga aytishadi-yu, do'st bilan obod uying, gar bo'lsa ul vayrona ham do'st qadam qo'ymas esa vayronadir. Kaşan'a hazırlayın. Bugün şefli konadağını da tort kesemiz.